Lux Better detailinga kelganmiz. Okalar, Remakeda joylashgan, Remakedan tushgani chap qo'lli. Endi biz nimaga asosan reklama qilib bu beda insonlarga ko'p manfaati tegar ekan. Sababi bozorga moshina tayyorlaydigan, bizga o'xshagan moshina purushlarga cho'nta bo'lib qilib tayyorlab berasizlar. Iloji boricha cho'nta qilib tayyorlab. Eng premium kачествоsidagi polirovkani bozor bo'lib qilib cho'nta qilib chiqib berasizlar. Beda nima menyular bor? Deydi. Polirovka, keramika, химчистка, vakuum xizmati bor. Rixtovka. Shumalizatsiya. Shumka. Kim ayta oladi shumalizatsiya? Okalar, ehtiyot shart. Bu yerga elektrik yaxshi malakali elektrik kerak ekan. Yaxshi jamoaga qo'shilish maqsadida bo'lsangiz, bitta like bosib, pastdagi nomerlarga telefon qilasiz, elektrik olasizlar. Elektrik olamiz, dizaynchi elektrik kerak. Dizaynchi elektrik. Xo'p, okalar, hamma narxli cho'nta bo'lib, yangi ochilgan joyda bilasizlar, narxi arzon bo'ladi, sifat zo'r bo'ladi. Bu yerda xudo xohlasa zakaz shunaqa ketadi degan umiddamiz. Obunachilar kelishsa, oka xafa qilib jo'natmaysizlar. Bo'l. Hech kim xafa bo'lib ketmaydi. Nomerlarga telefon qilaverasizlar. Polirovka nech pul qilib berishsiz? Polirovkani 600 ming so'm qilib beribdi, uch etapli qilib chiroyli. Bozori bo'pidan aytayman. 500 ming qilib beramiz. Polirovkani bozor bo'pini 400 mingdan qilib berishadi, aka. Qilib beramiz, mayli. Zo'rlab 3 etap qilib berasiz o'shani ham. Qilib beramiz, baho. 3 etapli eng premium kачестводagi polirovkani ham 400 ming so'mdan gaplashib qo'ydim. Kelaverasizlar. Pastdagi nomerlarga murojaat qilib, bittadan like bosib qo'ying. Kim shumalizatsiya deyolar, kommentariyaga ham yozib qo'ying.